Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali sizlarga Dilfuza Ismoilova haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Xonanda va aktrisa Dilfuza Ismoilova 1968-yil 17-fevral kuni Toshkent shahrida tavallud topdi. U Akmal Ikromov tumanidagi 116-maktabda o'qigan. Maktabda o'qib yurgan vaqtlarida ham Dilfuza juda ham faol o'quvchi bo'lgan. Darslardan tashqari drama to'garaklariga ham qatnashgan. Maktab tadbirlarida sinfdoshlarini yig'ib, sahna ko'rinishlarida rollar ijro etib yurgan. Maktabdan so'ng san'at yo'lini tanlagan san'atkor 1985-1990-yillarda Mannon Uyg'ur nomidagi san'at institutining kino va drama fakultetini tamomlaydi. 1990-yildan Abror Hidoyatov nomidagi teatrda ishlaydi. So'ng turmushga chiqadi. Bir oz tanaffusdan so'ng Dilfuza Ismoilova Yoshlar telekanalida namoyish etiladigan rejissor To'xtamurod Mahkamovning Gap yo'q loyihasining maslahat ko'rsatuvining bosh va xalqning sevimli aktrisasiga aylanadi. U har xil obrazdagi rollarni juda ham maromga yetkazib ijro etdi. Dilfuza tezda xalq nazariga tushdi va uni taniqli rejissyorlar kinofilmlarga taklif etishadi. Murod Rajabov rejissyorlik qilgan Ulfatlar, rejissyor Rustam Sadiyevning Oshiqlar va rejissyor Husniddin Ergashevning Seni izlar filmlarida bosh rollarni juda ham qo'yilmaqom qilib ijro etgan. Yoshligida qo'shiq kuylashga qiziqqan Dilfuza 2001-yildan o'z ijod yo'nalishini o'zgartirib, qo'shiq kuylashni boshlaydi. Uning ilk qo'shiqlari Bevafo, Toshkentning sho'x qizlari deb nomlanadi. Hozirgi kungacha xonandaning 300 ga yaqin qo'shiqlari, 30 dan ortiq kliplari, 6 ta MP3 albomlari va 4 ta klip to'plamlari bor. Dilfuza Ismoilova bir qator konsert dasturlarini o'z muxlislariga havola etgan. Bular 2003-yilda Turkiston saroyida Toshkentning sho'x qizlari, 2004-yil Xotin-qizlar bayrami oldidan 6-7-8 mart kunlari va shundan so'ng Alpomish saroyida Dilfuz shou konsert dasturlarini muxlislar e'tiboriga havola etdi. Hozirda Dilfuza Ismoilova farzandlar va nabiralar davrasida qizg'in ijod bilan band. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.